Dasturimiz esa davom etadi. Bugun muhokamalar markazida bo'lgan mavzu 20700 so'm. Mazkur xabar bo'yicha aholi vakillari orasida so'rovnoma o'tkazgan muxbirimiz Shahzod Abdullayevga navbat beramiz. Bu 20000 so'm. Meni bir kunlik zarur xarajatlarim va to'y va ovqatlanishim uchun yetish kerak. Siznikiga ham. Agar O'zbekistonda bo'lsangiz, hisob-kitoblar shuni ko'rsatyapti. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. Quloqlaringiz odatdagidek ishlayapti. Statistika agentligining ma'lum qilishicha, O'zbekistonda bir kishi uchun minimal iste'mol xarajatlari oyiga 621 ming so'm yoki kuniga 20700 so'm etib belgilandi. Ipidan ignasigacha tekshirib, aniqlik kiritib qilingan hisob-kitoblarda har qalay shunday bo'lganiga umid qilamiz. Kuniga o'rtacha 2200 kaloriyali oziq-ovqat iste'mol qilish va zarur tovarlarni sotib olish ko'zda tutilgan. Xo'sh, odamlarning o'zi bu borada nima deydi? Endi bir kunga qiyirog'i, lekin qissa bo'ladi. Yetmaydi. Meni fikrimcha bir kishiga 100 ming yetadi. Bilmoqlar lekin yetmasa kerak. Morni yangi buda atvichadnayd. To'g'ri? To'g'ri, biz ham ishxonada ishlaymiz-da, korxonada. Shunaqa? Ovqat qanaqa ovqat? Yetmaydi. Shunaqa bo'lsa kerak. Salachamroq. Endi insonning maqsadiga qarabdi. Uni maqsadlari katta bo'lsa, u yetmaydi. Agar kichkina maqsad bo'lsa yetadi. Bir kunga 20700 so'm yetmaydi. 20000 so'm yetmaydi. Yo'q, yetmaydi. Bitta lavash hisoblang. Qancha bo'ladi hozir? 13 ming, 27 ming bo'ldi. Albatta bir mahalli edimi? Qolgan nima qiladi? Qolganiga o'sha bilan hazm qiladi, ro'za tutadi-da, tushunmaysiz. Xabarni eshitishingiz bilan qanaqasiga qabilidagi savol yuzaga kelgan bo'lsa kerak sizda ham. Ko'rib turganingizdek, javob berganlarning aksariyati statistikani inkor qildi. Biz esa aslida ularning kunlik sarf xarajatlari qancha ekanligiga qiziqdik. 40 mingcha. O'qituvchiman, 50 ming xarajat qilaman. 100 ming, 200 ming, 50 ming. Bir 50 mingligi bo'lsa kerak. Men bir kunda 100 ming sarf qilaman. Yo'l kira, pol kirasi bilan boradi bir 50-60 ming. Kamida 70 ming harakat qilaman. Bir kishining iste'moli uchun minimal summa 20700 so'm etib belgilanishi bundan ortiqroq pul topmang degan ma'noni anglatmasligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Biz shunchaki raqamlarni ochiqladik xolos. Bu kun Shahzod Abdullayev, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.